Lekin men sizdan baribir xafaman. Oo, yangilik. Nimaga? Mani dugonalarimga yigitlari tillalar berishadi, shoppinglar qildirishadi. Siz menga hattoki vaqtingizni ham qizg'onasiz. Men bilan mashina uchunmi yo uy uchun yursanmi? Yo'q. Siz noto'g'ri tushunmang. Men sizni o'zingizni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Lekin e'tibor bersangiz yaxshi bo'lardi-da. Xo'p. Menga ana uzun ko'ylak yoqdi-da. Sengachi? Qaysi biri? Bo'y uzun, haligi chiroyli toshli bordi-ku. Aha. O'sha shunaqa yoqdi. O'shana qolmoqchiman. Bir xil qilib olaylik, ke birga. Bir xil qilib ikkalamiz qizil rangidan-a? Mayli, farqi yo'q. Bo'ldi. Bo'y, sevinchan o'sinda deymi? Voy. Ha, ish bo'yicha o'tirgan bo'lsalar kerak. Yo, lekin ish bo'yicha o'tirganlarga o'xshamayapti-da. Yana bilmadim. Mani yaxshilab eshit, Zinnur. Men yosh bo'lamasman. Sendan boshqa yana mingta ishlarim bor mana. Tushunarli, keyin o'sha nimani, nima qilishi, qaysi vaqtda qilishi, buni ham hammasini o'zim juda yaxshi bilaman. Endi siz ham ozgina ko'ynimga qarasangiz yaxshi bo'larmidi? Nima? Yoqmayapmanmi? Shunaqa bo'lsa. Yo'q, siz unaqa tushunmang. Siz menga shunday yoqasiz. Xo'p. Bu hayotni o'zingga o'zing qilding. Shunaqa hayotni o'zing tanlagansan. Menga bunaqa narsalar yoqmaydi, bilasan. O'zing hech kim shu bilmaydigan qilib yursang, hammasi o'zingga yaxshi bo'ladi. Tushundingmi? Boshqacha men bu gaplarni eshitmayman. Xo'pmi? Unga buni olib berar ekan, buni olib berar ekan, men buni qilish kerak ekan. Nima endi? U tomdan tashlasa, sen ham tashlashing kerakmi? Yoki men tashlashim kerakmi? Bo'ldi. Oyi? Ha, qizim. Kun bilan tinmasdan ishlaysiz. Charchab qolasiz. Faqat bizani o'ylaysiz. Hammasi uchun rahmat sizga, oyijon. Qizim, biz dadang bilan ikkalamiz sizlarni baxtiyor bo'lishingiz uchun harakatdamiz. Oye, dadam bizni qanchalik yaxshi ko'radilar? Sizlar sevishib turmush qurganmisizlar? Qizim, nimaga bunaqa savollar beryapsan? Dadang bizni hammamizni yaxshi ko'radilar. Agar dadang bizni yaxshi ko'rmaganlarida, ertalabdan kechgacha faqat bizni deb ishlab yurgan bo'larmidilar? Oye. Ho? Men ham siz bilan dadamni yaxshi ko'raman. Sizlarni ajrashishlaringizni umuman xohlamayman. Qizim, biz ajrashmaymiz. Hali sizlarni to'yingizni qilamiz. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bunaqa fikrlarni miyangdan chiqarib tashlagin. Ha,
Xo'p, oyijon. Men shunda do'konga chiqib kelay, tez kelaman. Kech qolib ketmagin, xo'p? Men xavotirlanaman. Xo'p, bo'pti. Kelganingda men yo'q bo'lsam, bu uynikida bo'laman. Dadangga ovqat tayyorlab turgin. Xo'p, oyijon. Bo'pti. Xo'p. Endi nima bo'lyapti? Nega endi o'zingdan o'zing xafa bo'lsang? O'zi anchadan beri siz bilan shu masalada gaplashmoqchi edim. Sizga jiddiy gapim bor. Endi hozir ishdan kelganda shu gaping yetmay turibdi. Mayli. Kun bo'yi majlisda yurib uyga kelib dam olaman degan paytimda mayli gapira qol. Mayli, eta qol. Nima bo'ldi? Majlisni shunda restoranda bitta qiz bilan qildingizmi? San. Gapingni o'ylab gapirgin. Agar xo'p mayli. Shunaqa bo'lgan bo'lsa bo'la qolsin. Nima qilarding? Men kun bo'yi ishda yurganimda sen o'zingga qarasang bo'lmasmidi? O'tirib olib, bunisi unda, bunisi bunda bo'ldi degandan ko'ra. Yo'ni kidi keladimi ustingdan? Men sizdan buni umuman kutmovdim. Mayli. Nima qilsangiz o'zingiz bilasiz. Shuncha yildan beri ko'zimni yumib kelyapman. Lekin sizdan iltimos. Bolalaringiz buni bilmasin. Bularga buni sezdirish shart emas. Keyin ertaga bolalaringiz sizni yomon ko'rib qolishsa, yaxshi emas-da. Men shuni o'ylayman. Men tushunmadim seni. Men shunchalik seni ko'zingda ahmoqmanmi? Bolalarimni oldida qizlar bilan yuramanmi men? Yo'q ko'rsatib yuramanmi hammasini? Qilayotgan narsalarimni. Endi ko'rishmasa gapirmaydi-ku. Ey, men senga necha marta aytganman? Men biznesmenman. Ko'chani odamman. Har xil odamlar bilan ish qilish kerak bo'ladi. Endi u qiz ekan, yo'q, men siz bilan gaplashmayman. Qiz bola ekansiz, shunaqa ekansiz, qo'ying, keting, demayman-u men. Endi 5 minut, 10 minut ko'chada oldi-berdi qilgan bo'lishimiz mumkin. Xo'p. Nima bu? Bu nima degani bu? Mana bir xil paytda yordamchisini yuborishadi. Katta-katta odamlar, ayollar bo'lib qoladi ular. O'sha yordamchilar bor, yo'qol. Demayman-u men ularni hammasiga. Keyin bilasan, hamma taniydi meni shaharda. Sen faqat uyda o'tirasan. To'rtta devorni ko'rib, o'sha televizorni ko'rib, boshqa narsani bilmaysan. Mana bir kun men bilan chiqqan ko'chaga ko'rasan. Sen undan ko'ra bolalaringga tushuntirib, qizim, sana dadang ishlaydi, sizlar uchun ishlaydi deyish kerak. Nima uchun qovatgan bo'lsa, sizlar uchun qovatdi. Uf, ularku yosh bola. Ey,
20 yıl yaşagan bo'lsa, hech aqling yetmaydi sana. Dadasi, iltimos. Qizimiz yig'lagani uchungina gapiryapman. Bo'ldi, boshim ortmagin. Ertaga gaplashamiz. Isib ketyapman. Bor, u bu narsa tayyorlab ber menga. Bo'l. Qatti yuribsan, yarim soatdan beri kutaman seni. Voy, tinchlikmi, nima bo'ldi? Xullas, menga срочный pul kerak. Nimadir qilgin, topolmayman ertalabdan beri. Qo'lingizgacha shuncha katta pulni kelib ketyapti, hayronman, qatti ishlatyapsiz shuncha pulni. Zinur, qil anonga, qatdan bo'lsa ham topgin, iltimos sendan. Hozir boru, menga juda ham yomon bo'ladi, topmasam. Men undan pul olish uchunchi bilasiz, uni shartlariga ko'nishim kerak. Nima men unga xotin bo'lib o'tirishimga innamay ichida o'tirasizmi? O, menga qara, oxirgi safar qanaqa chizib bording, yana bir marta chizib borsang hech narsa qilmaydi. U budigin, avragin, ertaga ko'rishaylik, u hozir oyimmi, mazalari yo'q, hozir ko'nglimga sig'maydi. Ertaga ko'rishamiz desang yo'q demaydi u. Bo'pti, o'zingizni bosing, biror nima o'ylab toparman, telefon qilaman. Ertaga degan, indiga degan, bu narsa degan, anaqa degan, oyimni mazalari yo'q, ko'nglimga sig'maydi. Keyinroq ko'rishamiz degan bo'ldi. Bo'ldi, oxirgi safar qaytib bunichi. Qaytib keyin seni bezovta qilmayman. Xo'p. Meni yaxshi ko'rasan o'zi? Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'rmasam shu yerda o'tirarmidim oldingizda? To'ydan oldin mana shu men bularni hammasini yopishimiz kerak. Hozir qilgin, hozir shunda borib, onamga qaramasam juda menga yomon bo'ladi. Zinur, iltimos. Seni yaxshi ko'raman, iltimos. Shuni qilib ber. Xo'p. Bo'ldi. Xo'p. Men unda ketdim. Uf, boringa. Uf. Nega ko'tarmaydi bu ham? Nima qilaman endi, bu ham telefon ko'tarmayapti. Nahotki oyim bilan dadam ajrashib ketishsa. Endi bizning oila parchalanib ketadi. Bu aniq. Qaniydi. Hammasi ortga qaytib qolsa edi. Hammasini to'g'rilash uchun o'zim harakat qilgan bo'lar edim. Oilamizni saqlab qolardim. Sevinch, o'zingga o'zing nimalar deyapsan? Unaqa narsalar faqat ertaklarda bo'ladi-ku. Uf. Nima qilsam bo'ladi? Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jonim, yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, men seni kutayotgandim, bezovta qilmading. Sizdan bitta iltimosim bor edi. Oxirgi marta so'rashim. Oy, jonimlarning mazalari yo'q, bilasiz. Ha. Judayam og'ir ahvollari. Balnisadalar. Iltimos, nimadir qiling, nimadir qilmasangiz bo'lmaydi. Boshqa hech kimim yo'q sizdan boshqa pul so'raydigan. Qancha? Oxirgi marta so'rashim, jonim, yo'dimi? Yo, nech pul? 10 ming dollar yetadi. 10 ming dollar? Iltimos, jonim, faqat yo'dimi? Siz meni yaxshi ko'rasiz, yo'dimaysiz, bilaman. Berasizmi? Berib turasizmi, Rashid aka? Bir soatdan keyin qilgin. Xo'p, rahmat. Ko'rishguncha. Siz yaxshi ko'raman. Xo'p. Seyf kaltini bergin menga.
Tinchlik mi nimaga? Senga nima? Tinchlikmi, tinchlikmasmi? Seyf kalitini bergin menga. Men senga hisob berishga majbur emasman. Bor olib chiqib ber menga. Shoshvonmanman. Shu ishni xato qilyapsiz-da. Odamlar sizdan faqat pulingizdan foydalanyapti. Siz buni sezmayapsiz ham. Halol topgan pulingizni haromga ishlatmang, iltimos. Bolalaringiz katta bo'lyapti. Yaxshi emas-da bolalarning yonida. Va qanaqa miyasi yo'q ayolsana o'zi, ha? Meni hamkorlarim bor, bizneslarim bor. Menga pul kerak. Ber tezroq menga. Sen meni hech qachon tushunmagansan. Shuning uchun yoshligingda o'qishing kerak edi. Menga mashaqa jinnichi savollar bermasding. Asabim ketdi. Siz qilayotgan ishlaringizni tushunish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. O'z ko'zim bilan ko'rib turibman-ku. Mangachi, bu gaplaringni-chi? Hech keragi yo'q. Tushunmasanmi? Bu xulosalaring, unga, bunga, buningni siqishing bashi kerak emas. Xohlasam, hamma pulni olaman-da ko'chaga chochib tashlayman. Tushundingmi? O'zingga kerakli pulni ishlatib, jimgina yurgin. Davay, bo'l tezroq. Qatta. O'sha joydami? Mashtami? Mana. Boshqa. Bunaqa bunningni suqmagin. Tushundingmi? Aralashma mening ishlarimga. Mana senga aytgan puling. Mashina olib turgin. Uyni ham keyin gaplashib beraman. Kelishilgan ish qilsang bo'ldi. Avval men aytgan istaklar amalga oshsin. Qolganini yana bitta-bitta o'ylab ko'rarman. Hech qanaqa o'ylab ko'rish yo'q. Hech qanaqa o'ylab ko'rish yo'q. Manam aytganingni qildim. Sen ham mana aytganimni qilasan. Gap ko'p aytirmaginsan. Menga yoqmaydi bunaqa narsalar. Mayli. Bu gaplaringizni ham o'ylab ko'rarman. Faqat hozir sal shoshvotdim. Oyim kutyaptilar. Bormasam bo'lmaydi. 2-3 kunda shu onamlarning ishlarini hal qilib olay. Lekin uyni ham tezlashtirib bersangiz zo'r bo'lardi-da. Nima deysiz? Ko'ramiz, bo'pti. Jab. Bilasan-da nima qilish. Boringizga shukr, rahmat. Yaxshimisan? Ishlar bilan. Opang, uydagilar. Oy. O'rtoq, men o'zim senga qovuraman. Xudoyim. Bechora qizimning gaplari rost ekan. Nahotki shu ko'rayotganlarim rost bo'lsa. Xudoyim. Bu nimasi bo'ldi? Qaysi gunohim uchun erimni xiyonatini ko'ryapman? Qayerda xato qildim? Aybim nima? Bu hazillashyapti bu. Bu men bilan hazillashyapti, po'moymi, ha? Men senga hozir ko'rsatib qo'yaman. Ko'tar. Ko'rasan hali. Yaxshilikni bilmas ekansan. Shuncha pulni bittada olish, lekin hammaga emas. Gap yo'q lekin, senga qoyil qoldim. Sendan vashiy zo'r kisavor chiqar ekan. Siz hali meni bilmabsiz. Faqat bitta sizni aldamayman xolos.
qolganlarni aldashmanga hech narsamiz. Baribir ham o'zingga katta baho bermagin, tushundingmi? Baribir ehtiyot bo'lish kerak. Endi pulni oldik. Qaytgandir borib, Dubaygami, sayohat qilamizmi? Qaytga borgisiz-ku. Yomonsizlar-ku, ha? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo, o'tir, o'tir. O'tiringlar. Nima bo'sh o'tiribsizlar? Hech narsani zakaz qilmayapsizlar. Zinnur, bularni tanimadim. Haligi. Bular Rashid aka boshlig'im. Bular akam bo'ladilar. Aziz aka. Akamlar. Juda yaxshi. Shu oyimlarga dori masalasida gaplashib o'tirgandik, dori olishimiz kerak. Shunga Mana ham telefon qilgandim, hol ahvol so'rab. Ha, shoshganimdan xayolim joyda emasdi. Dorilarni tezroq yetkazib borishimiz kerak. Shuni maslahatlashib o'tirgandik, Rashid aka. Tushunarli. Men hozir kelaman. Alo. Ha, ketyapman. Bu nima qilganingiz? Akamlarni oldida o'zingizdan o'zingiz kelib o'tirib oldingiz? Nima deb tushuntiraman endi boshlig'ligingizni? Uning uchun bittada telefonni ko'tarish kerak edi. Necha marta telefon qildim men senga? Necha marta telefon qildim? Ko'tarmaysan telefonni? Xayolim joyda emasdi. Dorilarni tezroq yetkazaylik dedim. Qimmat ekan dorilar. Yo, birinchidan pul olayotganda esing joyda edi-ku. Pul olib yo'qolding. Yo'q, unaqa emas. Nimaga pul olib yo'qolib qolaman? Akamlar bilan maslahatlashishim kerak edi. O'zimdan o'zim katta pul. Nima dori olish kerak? Noto'g'ri dorilarni olib qo'ymay. Menga qara. Men senga necha marta aytganman? Men yosh bola emasman. Buni anu ko'chadagi bolalarga qilasan bu gapingni. Aldagani ko'zingdan bilinib turibdi-yu. Eshit mana. Agar men o'ylayotgan bu narsa bo'lsa, o'zingdan ko'r. Qo'limdan sog' chiqmaysan. Tushundingmi? Rashid aka, unaqa emas, ko'rdingiz-ku? Nima qilaman sizni aldab? Ularni ham oldilarda. Akamliklarini aytdim-ku, ko'rdingiz-ku? Siz o'ylagan narsa emas, noto'g'ri tushunmang. Faqatgina shu dori masalasida gaplashib o'tiribmiz. Shunga dori masalasini kafeda gaplashadimi? Yo'q, yo'lda ketayotgandik, issiqligiga salqin joyda o'tirib gaplashaylik degandi-de. Xullas, tushundingmi hammasini? Bo'pti. Rashid aka. Jinursan. Birdaniga qattan paydo bo'lib qoldi. Qattan bilaman, qattan paydo bo'lib qoldi. Uf, sal qolsa boshim baloda qolardi. Kimdir yetkazotimikan-a? Qattan bilaman. Kim biladi yana biz haqqimizda? Lekinchi, mana aldomaysan, men hali tagiga yetaman deb shama qildi. Nimaga yetadi? Yetadigan nima bor o'zi? Bo'ldi. Vahima qilmagin, tasodifan bo'lib qoldi. Bo'ldi, bu yog'iga akam deb yuraver, bo'ldi. Ko'chada ko'rib qolsa ham qo'rqmaysan. Faqat sevgan akam deb yuraymi? Hazil qilmasang-chi. Bo'ldi endi. Qizim. Men hech bu aqlim yetmayapti. Nima qilsam bo'larkin-a? 30 yildan beri ko'chada biznes qilib yurgan odam bo'lsam. Qattan chiqadi bunaqa gaplar, xudo biladi.
Oyini miyesi aynıp kovattı mı? Biznes bo'lgandan keyin ayolmi, yo erkakmi, bir ishlaysan-da. Nima farqi bor senga? Salla ham oyini gapiga quloq solib, qo'shilib ketayotganlaringni qara. Men nima qilsam, qatta nima topsam, hammasi sizlar uchun. Qizim, sendan katta bir iltimosim bor. Menga yordam beringlar. Nima qilsam sizlar uchun qilaman. Bir xil paytda qiynalib qolaman. Shularni nima keragi bor deb. Bollarim bor-u baribir. Sizlar menga afzalsizlar 10 o'g'ildan. Esingdan chiqmasin shu qizim. Mendan xafa bo'lmagin, xo'pmi? Sen o'qishlaringni o'qi. Nima kerak bo'lsa, aytgin, men senga bajonidil hammasini qilib beraman. Men sen xudo xolisi o'qishlarga kirib, yo'l tugatganingdan keyin mashinalar olib berisanga, kvartira olib beray. Orzu havaslaringni qilib beray. Yo, biznes ochaman, ada, u bu narsa qilaman desam, biznes ochib berisanga. Aldamayapsiz-a, dada? Yo'q. Men aldamayman seni. Lekin oyim ko'p yig'ladilar-da. Shuni o'ylab, ko'p siqilib qolaman. Qizim, bilasanmi? Sen yoshsan. Kattalarning ishiga aralashib hech kerak yo'q. Keyin hamma narsa joyiga tushgandan keyin bilib olasan. Dadajon, men sizga ishonaman. Faqat oyim xafa qilmasiz bo'ldi. Qizim, oyinga aytgin, yo joydan har xil narsalarni o'ylab yuravermasin. Men juda ham asablanib yuribman. Nima desam, yana qaytarishga to'g'ri kelyapti. Hammasi sizlar uchun bilasan. Seni juda ham yaxshi ko'raman, qizim. Xo'p bo'ladi, dadajon. Nimaga mendan qochib yuribsan san? Voy. Rashid aka, assalomu alaykum. Ha? Men sizdan qochmayapman. Ha, nimaga men senga telefon qilsam ko'tarmaysan, javob bermaysan? Yo'q, telefonim yo'q. Orqamdan kuzatib yuribsizmi siz? Bilasiz-ku, onamlarni mazalari yo'q, muammolari bilan shundoq boshim og'rib ketdi. Buning ustiga pulim qolmagandi, telefonimni ham sotib yubordim. Niye? A menga bir og'iz aytsang bo'lardi-yu, ofisimni bilasan qattaligini. Sizni boshingizni og'ritish xohlamayman. Sizdan ham pul so'ravermayman-ku har doim. Ay. Endi mana seni hozir ko'rmaganimda nima bo'lardi? Yo'q, o'zim oldingizga o'tmoqchi edim ertangdan. Telefon olib telefon qilib sizga. Qatdan olasan telefoningni puling bo'lmasa. Aytsan-u telefonimni sotib yubordim deb. Bilmadim. Menga qara. Unaqa siqilib yurmagan. Mana. Olarsan bitta telefon. Rahmat. Kattakon. Qachon ko'rishamiz? Bo'lmasam men bugun telefon olib onamlardan xabar olay, keyin xabarlashib ko'rishib olamiz, bo'ladimi? Bo'pti. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p. Sal qoldi-ya, xudoga shukr, ko'rib qolmadi-ya. Uf, bu azaga qatta qoldi. Qatdan olsa yana shuncha pullar. Xudo beraman desa hech narsa emas ekan. Yana kimnidir tushirib yurgan bo'lmagan-da va? Ay, yo, yo, yo. Qaragende. O'zingga qara. Nima gap, tinchlikmi? Tinch-a.
Nima bo'ldi? Tinch. Hozir chiqib o'tganimda u cholini ko'rdim. Nima qilib yuribdi san atrofingda? Voy sizni debchi, o'sha chol boshimga balo bo'ldi. Qattan bilaman, orqamdan kuzatib yuribdimi? Nima qilib yuribdi? Yaxshiyam o'sha vaqt kelib qolmadingiz. Bo'lmasam. Qaragin, men bilmay yana ko'rish yurgan bo'lmagan. Voy, cholingizda siz. Rashkam qilib qo'yasiz. Pratikan sochlaringizdan siz. O'nanib ketdi. Reja bilan ish qilyapmiz-ku. Bo'ldi. Ishlarim bitiraylik, ketdik. Yuring. Yo'q, ey qo'y. Ichmayman doring. Hammasi jonimga tegib ketdi. Oyi, bo'ldi, yig'lavermang. To'ydim bu hayotdan, charchadim. Undan ko'ra o'lib ketsam yaxshi edi. Seni keloving bo'lmaganda, o'zimni bir nima qilib qo'yardim. Oye, iltimos, o'zingizni qo'lga oling. Biz yoningizdamiz. Ojon, suv ichib oling. Mana. Bizaga hali keraksiz, oye. Oye, dori ichmasangiz o'zingizdan ketib qolasiz-da. Yo'q. 7ta 8ta dori ichib tashadim, qizim. Foydasi bo'lmayapti-ku. Yaxshiyam sizlar borsizlar, qizlarim. Oye, yoki shifoxonada yotasizmi? 3-4 kun yotsangiz o'tib ketardi. Azgina chalg'irdingiz. Yo'q, yo'q. Sizlarni qana qilib tashab ketaman? Biz o'zimiz eplaymiz, oye. Yo'q. Sizlar yonimda bo'lsanglar bo'ldi. Boringlarga shukr. Oye, dadamdan xafa bo'lmang. Balki aldab aytgandirlar. Biror bir muammo bordir. Menga o'zlari aytdilar. Menga o'g'il kerak dedilar. Nima qildingsan? Endi o'g'lingiz yo'q bo'lgani siz aybizmas-ku, oyijon? Endi buni ham hamma ham to'g'ri tushunmaydi-da. Oyijon, o'zingizni qo'lga oling, hammasi o'tib ketadi. Dadam bu yerda bunaqa qilsalar, siz bunaqa qilsangiz, biz kim bilan yashaymiz? Sizga bu narsa bo'lib qolsa, biz nima qilamiz? Hech bo'lmasa bizani o'ylang, oyi. Odamni o'ylamasangiz ham, biz bormiz-ku. O'zi sizlar uchun yashab yuribman-ku, qizlarim. Qizaloqlarim. Ke. Qizaloqlarim. Shu ishni xato qilyapsiz-da. Odamlar sizdan faqat pulingizdan foydalanyapti. Siz buni sezmayapsiz ham. Halol topgan pulingizni haromga ishlatmang, iltimos. Bolalaringiz katta bo'lyapti. Yaxshimas-da bolalarni yonida. Va qanaqa miyasi yo ayolsan-a o'zi, ha? O, meni hamkorlarim bor, bizneslarim bor. Menga pul kerak. Ber tezroq menga. Sen meni hech qachon tushunmagansan. Shuning uchun yoshligingda o'qishing kerak edi. Menga mashaqa jinnichi savollar bermasding. Asabim ketdi. Siz qilayotgan ishlaringizni tushunish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. O'z ko'zim bilan ko'rib turibman-ku. Mangachi, bu gaplaringni-chi? Hech keragi yo'q. Tushunmasanmi?
bu xulosalaring unga bunga bunningni siqishing bashi kerak emas. Xohlasam hamma pulni olaman deb ko'chaga chochib tashlayman. Tushundingmi? O'zingga kerakli pulni ishlatib jimgina yurgin. Davay bo'l tezroq. Qatta. O'sha joydami? Mashtami? Mana. Boshqa. Bunaqa bunningni suqmagin. Tushundingmi? Aralashma mana ishlarimga. Seni keloving bo'lmaganda, o'zimni bir nima qilib qo'yardim. Oye, iltimos, o'zingizni qo'lga oling. Biz yoningizdamiz. Ojon, suv ichib oling. Mana. Bizaga hali keraksiz, oye. Oye, dori ichmasangiz o'zingizdan ketib qolasiz-da. Yo'q. 7 ta 8 ta dori ichib tashadim, qizim. Foydasi bo'lmayapti-ku. Yaxshi ham sizlar borsizlar, qizlarim. Oye, yoki shifoxonada yotasizmi? 3-4 kun yotsangiz o'tib ketardi. Azgina chalg'irdingiz. Yo'q, yo'q. Sizlarni qanaqa qilib tashab ketaman? Biz o'zimizni o'zimiz eplaymiz, oye. Yo'q. Sizlar yonimda bo'lsanglar bo'ldi. Majlisni shunda restoranda bitta qiz bilan qildingizmi? San. Gapingni o'ylab gapirgin. Agar xo'p mayli, shunaqa bo'lgan bo'lsa bo'la qolsin. Nima qilarding? Men kun bo'yi ishda yurganimda sen o'zingga qarasang bo'lmasmidi? O'tirib olib, bunisi undoq, bunisi bundoq bo'ldi degandan ko'ra. Yo'ni hidi keladimi ustingdan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz Zinnuramisiz? Ha, Zinnuraman. Qayerdan tanisiz meni? Yoningizga o'tirsam maylimi? Mayli, mayli, o'tiring. Sizga gapim bor edi. Xo'sh, nima gap ekan? Bilasizmi? Men Rashtakani ayollar bo'laman. Ayollarisiz? Nima qilsam erimni tinch qo'yasiz? Tinch qo'yasiz? Men sizni umuman tushunmadim. Men sizni eringizni umuman bezovta qilmayman. Aksincha eringiz o'zi menga tinmay telefon qiladilar. O'g'il farzand tug'ib ber, birga yashaymiz, baxtli bo'lamiz deydilar. Menimcha siz o'g'il farzand tug'ib bersiz, meni ham tinch qo'yardilar. Zinnura, bilasizmi? Farzandni Alloh beradi. Men sizni hurmat qilib gapirdim. Hurmatimga arziydigan ish qiling. Ey, menga qarang. Sizni hurmatingizchi menga umuman ahamiyatga ega emas. Bundan keyin eringizni uyda bog'lab boqing qo'lingizdan kelsa. Men ham qutulgan bo'lardim. Nima bo'lganda ham men sizga aytib qo'ydim. Bo'ldimi? Gapingiz tugadimi? Meni bekorchi vaqtim yo'q.
Bu işlerin ahırı yakşılık bilen tügemiydi. Birovning oilasini buzish yaxshi emas. Men birovning oilasini buzibmanmi? Aytdim-ku sizga, qo'lingizdan kelsa eringiz uyda bog'lab boqing. Men ham qutulardim, menga kun berayotganlari yo'q. Orqamdan ketimdan qatga borsam keladilar, telefon qiladilar. Eringiz eplab oling, xo'pmi? Balki birovning tinchligini buzayotgan siz eringiz bo'lsa kerak. Yaxshilab surishtirib ko'ringchi. Shaharda mandan boshqa bir 30 ta 40 ta qizni boshini qotirib yurgandirlar. Bo'pti, gapingiz tugadimi? Men borishim kerak. Birovga boshqa tuhmat qilmayman, tuhmat ko'tara olmayman. Sog' bo'lasiz. Zinora. Oilamizga nima bo'lyapti? Ey Xudoyim. Shuncha yil yelkama yelka turib yordam bergan turmush o'rtog'im. Endi farzandlarimiz aqli hamma narsaga yetgan vaqtda yo'ldan chalkashlari, qizlarga o'ralashib qolishlari, kamiga ularni mendan ustun qo'yishlari. Bularning hammasi men uchun sinovmi? Qizlarim uchun hammasiga chidashim kerak. Ularga kuchli ko'rinishim kerak. Yoki hammasini tugatib qizlarimni olib ketsammikan? Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Shuncha yil kurashib, endi taslim bo'lamanmi? Yo'q. Hammasiga chidashim kerak. Hammasiga sabr qilaman. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Farzandlarim uchun chidayman. Ey Allohim, turmush o'rtog'imga insof ber. Ularga to'g'ri yo'lni ko'rsat. Iye, assalomu alaykum. Hayotingizdan chiqib ketgan insonlarni nimaga eslab qoldingiz? Ha, men umuman kelmayman degandingiz-ku? O'zingizni bizsiz baxtliman deb his qilsangiz, bor baxtli bo'lib yashavering. Siz xursand bo'lsangiz, bo'ldi-da bizga. Ozoda. Sen meni tushunishing kerak. Meni quvonchim bu meni oilam. Ya'ni sizlar ekansizlar. Uyimdagi atir gullarni qadriga yetmasdan ko'chadagi chiroyli gullar deb soxta gullarga mahliyo bo'lib qolgan ekanman. Mani kechiringlar onasi. Endi va'da beraman. Ko'zingizdan yosh chiqmaydi boshqa. Hafa bo'lma. Hammasi chalkash bo'lib ketdi. Endi nima qilish kerak? Menga qara Zinur. Sen bilan ikkovimizni ko'p ko'rib qolyapti. Xuddi orqamizda yurganga o'xshaydi. Payqamaslik kerak. Nima chumaysan? Menga qarang. Payqasa payqamasa nima? Nima qiladi bizaga? Nima siz meni o'zingizdan uzoqlashtirmoqchimisiz? O'tda ko'rmasin, bo'tda ko'rmasin. Shunda yo'q bo'lib qolsangiz-da.
Nimaga tushunmayapsan? Agar hozir bilib qolsa, hamma rejamiz chippaga chiqadi. U bildi degani, pul yo'q degani. Sen boru, hozir men haqimda har xil bo'lmag'ir xayollarga bormasdan, rolingni zo'r o'ynab bergin, ish pishishiga ozgina qoldi. Faqat sizni biroz bo'lman bu ishlarga. Agar bilasizmi, sirimiz ochilib qolsa, tamom bo'lamiz ikkalamiz ham. Zinur, menga qara. Qo'rqadigan hech narsa yo'q-ku. Men uni yaxshi bilaman, qo'ldan hech nima kelmaydi. Yozatdi deb o'ylayapsanmi, chizatdi deb o'ylayapsanmi? Hech nima qila olmaydi. O'zidan qo'rqadi. Bilgan taqdirda ham, yoningda men turibman-ku, tashlab ketganmanmi seni biror marta? Hozir bir amallab pulni olaylik. Hayotda keyin seni uni yoniga yaqinlashtirmayman, tushunyapsanmi? Dardingiz pul sizni. Zinur, men shu ishni bitiraylik. Ertaga menga bu narsa bo'lib qolsa, qamalib ketib qolsam nima qilasan keyin sen? Bo'ldi. Chol yoniga boradigan vaqting bo'ldi. Telefon qildi. Tez ko'rish ishni bitir. Chol bilan faqat men yurishim kerak. Men yetalashib yurishim kerak faqat. Bo'pti, men telefon qilay, shu yerda kutaman telefon qilishini yoki xabarlashib olay, ketavering siz. Xabar beraman sizga ham. Bo'ldi, men ana ishlarimni bitkazib kelay, faqat tezlash. Ishni bitirishing bilan menga aloqaga chiq, tushundingmi? Bo'pti, yo'qolib qolmang. Bo'pti. Hech problema tugamaydi boru. Qachon qutulaman bundan? Farruh. Demak, menga Zinura degan qizni qanaqa ma'lumoti bo'lsa, o'shalarni menga yig'ib berasan. Menga Telegramdan bitta rasmni tashlab bering. Kechga topib beraman albatta. Ma'lumotni yig'ib beraman. Faqat hech kim bilmasin. Xo'p. Ishondim-a senga. Bo'ldi aka, hal qilamiz. Juda ham kerak. Yer tagidan bo'lsa ham topish kerak uni. Xo'p aka. 2 kun vaqt bering, yetadi. Bir dona rasm kerak bo'ldi. Hammasini bilib beraman. Xo'p aka. Xo'p, o'rtamizda qoladi hammasi. Hech kim bilmasin. Bo'ldi. Bo'p, xo'p, boraman. Mayli, kechirchamang. Bo'pti, boraqo. Odamini topsan. Baribir topaman seni. Qattan bo'lsa ham. Takrorlanmas narsalar juda uzoq kutiladi, masalan, menga o'xshagan qizlarda. Endi bir gap desanga. Hali eng qizig'ini ko'rsatganing yo'q menga. Ha? Men aytgan hamma shartlarni bajarganingiz o'xsha qizig'ini ham ko'rasiz. Yo'q, bu ikkinchi zarbalaringni gapirmayman. Zarbalar to'g'risida bilasan, hayot, mamot, u bu bilasan hammasini. Bu nima deganingiz? Hech qanaqa zarba berganim yo'q-ku, jonim. Masha, yomon ko'p. Bilasan o'zing, hammasini mendan yaxshi. Hammasini bitta narsa qilib bersang, men seni kechiraman. Nima ekan u? Shuni o'zing bilasan. Siz aytayotgan narsa oddiy narsa emas-ku. Boshqa hech narsa bilan aybingni yuvolmaysan. Xo'p, men aytgan pulni bugun olib kelib bering. Keyin gaplashib olamiz, xo'pmi? Kech ham bo'lib qoldi. Bugun kechda ko'rishsak. Ha, bo'ldi, o'shanda hammasini gaplashib olamiz. Shunaqami? To'ppa-to'g'ri, hammasini gaplashib olamiz. Bo'ldi, unda jonim, kechda kelasiz-a, demak. Xo'p. Xo'p, bo'pti. Bo'pti. Ko'rishamiz. Xo'p, mayli. Mana qarang, shuncha telefon qilgan. Ko'rdingizmi? Nima deydi? Voy. Nima deganini eshitsangiz hayron qolasiz. Shunaqa jiddiy gapni oddiy og'ayinda gapirayapti. O'zini shunaqa ham yerga uradimi? Yana qanaqa jiddiy gap? Nimamish, men unga o'g'il tug'ib berarmishman. Jinnipini bo'lib qolganmi bu odam? Yo'q, e? O'g'il qayerdan chiqdi yana? Tushunmadim.
Abba çöle. Ben koyul kalmadım leken. Raştaki ozunu bu derecede yerge uğradı. Umma oylama kendim baro. Bopte leken mam baba unga oğultuğu vermeyim an. Mesela şuna niyeti yiyen var mıydı? Bulmadı yani. Yok şimdi etip koyuyorum ben de. Şunu yemeyi tadı mı? Bu yurda bir gap var. Buna anıklaşına bitti yolu var. Hı-hı. Nima yolu ki? Ondan bir katara miktarda pul soruş gerek. Pul ne olasan şu bula otinç idi. Yok orada buldu. Keldiz mi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu meni bezovta qilmasang bo'lardi. Nima? Shunchalik meni sog'inib qolasanmi? Telefonni qisam bosib qo'yaverasiz, bosib qo'yaverasiz. Oxiri keldim. Men nima? Xotinim oldida nima qilishim kerak? Qalaysan jonim deyishim kerakmi? Xo'p, men uchun aytsangiz nima qilardi? Qo'rqasizmi xotiningizdan? Menga qara. Sani bu gaplaring tugaydimi o'zi? Ha? Maydalashadigan gaplar. Kerakmi shu hozir? Endi mashin bilan problemang tugaydimi? Ha. Bo'ldi, oxirgisi shu. Onamlarni balnisadan olib chiqib oling. Hamma vaqtimni sizga ajrataman. Nima desiz qilaman. Sizni bezovta ham qilmayman. Mayli, oxirgi marta ishondim deyman senga. Qara lekin. Yana bir marta meni telefonimni ko'tarmasang o'zingdan ko'r. Xo'p. Hali sen meni bilmaysan. Mahallamgacha surishtirishingiz shart emasdi. O'zimdan so'rasangiz, o'zim aytardim. Yo'q bo'lib qolganingdan keyin nima qilishim kerak edi men? Bo'pti, pul berasmi? Shoshotdim. Ma. Agar yana pul kerak bo'lsa, uyim oldiga kelishi hech hojati yo'q. Tushundingmi meni? Xo'p. Men o'zim aytaman senga keyin. Bo'pti. Rahmat. O'zicha o'yinda va shaqirrom qilding. Yaxshi ish qilmading o'rtoqlaring bilan. Biz yaxshi o'ynadik. Umuman o'ynamadilaring. Biz ani prostachi. To'xta. Ani senchi dadasimi? To'xtamang. Shunda shugurbas tashlab yubordingiz. Ha, mana. Mana kichik gapimiz isboti. Ha. Bo'ldi. Oldingmi? Videoga oldim. Tashlaramiz endi. Ketdimmi? Hozir tashlabroq. Ha, mana. Bir. Hamma bilsin. Mana tashladim mana. Hamma bilsin. Kecha bizni turtib o'tib ketganmidi? Ertaga gaplashamiz. Sizlar nima uchun qolib ketdilaring? Agar uy ishini qilganlaringda ustoz sizlarni bunchalik olib qolmasdi. Uy ishi qilganimiz bilan biron-bir narsa o'zgararmidi? Hech narsa o'zgarmaydi. Undan ko'ra bo'ladigan gapni gaplashaylik. Qanaqa ekan u bo'ladigan gaping? Kecha sen ishlatasini boshqa qiz bilan ko'rib qoldim. Jim turgin, xo'jakbar. Ko'ngliga tegadiyam deb o'ylamaysanmi? Sanda nima ishing bor adasi bilan? To'g'risiz-da gapiraverasanmi? Jinimisan san? Nima ishing bor sani adasi bilan uni? Nima, to'rayotdi? Bo'lgan narsani gapiraverdi. Hatto men ham ko'rdim. Ko'ryapsanmi, bu ham ko'rdi. Xo'p, nima qilishim kerakman? Men sizlarning oilaviy ishlaringga aralashganim yo'q-ku. Meni ham oilaviy ishlarimga aralashmanglar. Meni ham oilamni ham tinch qo'yinglar. Sevinch, yur ketdik. Gapirganni foydasi yo'q bo'lagi. Salla, darslarga tayyorlanib kellaring. Tushundingmi? Bor yo'qol. Nega boshqalarning ishiga aralashasan? Haqiqat achchiq bo'ladi. Nega dadam unaq qilyaptilar? Bizani shunchalik ham yoqtirmaydilarmi? Shunchalik yomon ko'radilarmi?
Sınıfdaşlarım, aytgan gaplari rost ekan-da. Hech ham o'ylamagan narsalarim bo'lyapti. Nimaga aynan bizani oila bilan? Oyim bilsalar, nima bo'ladi? Bizga kim yordam beradi? Dadam boshqalar bilan yurgan bo'lsalar. Agar bu gap maktabga tarqalsa bormi? Men umuman maktabga bormayman. Kim nima desa ham mayli, bormayman. Lekin oyimga achinyapman-da. Aytmasam ham bo'lmaydi. Aytsam, kasal bo'lib qolsalar-chi? Nima qilsam ekan? Opa, bugun sharmanda bo'ldim. Ertadan maktabga bormoqchimasman. Umuman bormayman. Menga hech narsa kerak emas. Sizdan bir iltimosim bor edi. Biron joyga ketaylik iltimos. Sevinch, o'zingni qo'lga ol. To'g'risini aytsam, men ham qiynalib ketyapman. Uzoqlarga ketish o'ylab olsan-u. Lekin oyimni umuman o'ylamayapsan-da. Bitta o'zlari nima qilarlar, tasavvur qilgin. Oyimni ham olib ketamiz, opa. Oyim dadamni tashlab hech qayerga ketmaydilar. Bunaqa ahvolda oyimga yordam bermasak bo'lmaydi. Kasal bo'lib qoladi. Oldilarda turishimiz kerak. Oyim uchun ham o'zingni tik tutib hech narsa ko'rmaganda yuraverishing kerak. Mana-manam yuribman-ku, qara. Qiynalmayapti deb o'ylayapsam. Ertaga dadammi deb to'yim buzilib ketsa nima bo'ladi? Tushundim, opa. Lekin men bir hafta maktabga bormayman. Xafa bo'lmang faqat. Xo'p, mayli. Men o'zim ustozingga aytib qo'yaman. Nimadir deb tushuntirarman. Faqat sen o'ylamagan, xo'pmi? O'zingni qo'lga ol. Sen kasal bo'lib qolsang, oyim ham kasal bo'lib qoladi. Men yoningdaman. Nima gaping bo'lsa, ichingda nima o'tayotgan bo'lsa, bemalol menga aytishing mumkin. Xo'pmi? Onamlarni balnisadan olib chiqib oling. Hamma vaqtimni sizga ajrataman. Nima desangiz qilaman. Sizni bezovta ham qilmayman. Mayli, oxirgi marta ishondim deyman senga. Qara, lekin yana bir marta meni telefonimni ko'tarmasang, o'zingdan ko'r. Xo'p. Hali sen beni bilmiysen. Mahallem geçe soruşturuşuz şart amazdı. Uzumdan sonra siz uzum etardım. Yok bakma geninden ki ne makalışım gereğiydi ben. Bu pul biraz mı? Şaşırtıydım.
Hayotni o'zingga o'zing qilding. Shunaqa hayotni o'zing tanlagansan. Menga bunaqa narsalar yoqmaydi, bilasan. O'zing hech kim shu bilmaydigan qilib yursang, hammasi o'zingga yaxshi bo'ladi. Tushundingmi? Hayolim joyda emasdi. Dorilarni tezroq yetkazaylik dedim. Qimmat ekan dorilar. Yo'q, birinchidan pul olayotganda esing joyda edi-ku. Pul olib yo'q qolding. Yo'q, unaqa emas. Nimaga pul olib yo'qolib qolaman? Akamlar bilan maslahatlashishim kerak edi. O'zimdan o'zim katta pul. Nima dori olish kerak? Noto'g'ri dorilarni olib qo'ymay. Menga qara. Men senga necha marta aytganman? Men yosh bola emasman. Buni anu ko'chadagi bolalarga qilasan bu gapingni. Aldagani ko'zingdan bilinib turibdi-yu. Qizim, nima bo'ldi? Ke, tuzukmisan? Yaxshi keldingmi? Nima bo'ldi qizim? Tinchlikmi? Oyi, men charchadim. Nima bo'ldi, mazang yo'qmi? Hammasidan charchadim. Hamma narsa jonimga tegdi, oyi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Gapirsang-chi, nima bo'ldi? Kiyovi stoyi to'xtatamiz dedi. Voy toba. Nimaga? Tinchlikmi? Nimadir bo'ptimi yoki? Janaza panaza bo'p qoptimi? Undan battar bo'pti. Ah, xo'p, nima bo'ldi? 3-4 o'rtoqlar bilan ko'chada yurishgan ekan. Dadam bitta qiz bilan restoranda ko'rib qopti. O'shanga. Voy o'lmasam. Voy sharmanda. San shuni qiziga uylanib olsammir deb o'rtoqlari ustidan kulibdi. Voy xudoyim. Bo'ldi oyi, hamma narsa tugadi. Men u joyga ketganim yaxshi. Voy qizim. Qizim, to'xta. Nima qildi buncha bu? Tinchlikmi? Qatta yuribsan? Kech qolib ketdim. Nima emani, bunaqa filla qabristoniga o'xshaydigan joyga chaqirdingiz? Botga chaqirishimda sabab bor. Har kuni so'raysan, nimaga mana shu odamga o'ralashyapsiz? Nimaga o'chakishyapsiz deysan? Xullas, bundan 6 yil oldin Rashdagi akam bilan bir biznes boshlagan. Cholmi? Ha, o'sha chol. Juda ham katta kredit olishgan. Mana shu san ko'rib turgan. Mana shu kamazlar, furalar. Hammasi yap yangi. Katta biznes edi. O'sha odamni deb akam ham biznesdan ayrilgan, ham 4 yil o'tirib chiqdi. U bu ish qilgisi kelmaydi. Oilasi buzilib ketdi. Hamma yoq dabdala bo'ldi. O'shaning uchun u odamda bir alamim bor. Alamiz bo'lmay qolsin. Aytdim, gap qayoqda ekan. Mani bekorga cholga ro'para qilib qo'ymabsiz-da siz. Uylanadigan qizingizga ham shuna qilasizmi? Akangiz bilan qasdingiz bor ekan, o'zingiz erkakchasiga gaplashib hal qilib olmaysizmi? Ertaga oila qursa, 2-3 ta farzandli bo'lsa, bolalarimiz buni eshitsa, biz nima deymiz-a?
eri xotin birgalikda mashinik bo'lganmiz deb javob beramizmi? Menga qara, mana shu pulni olaylik bo'ldi. Senga indamayman. Chet elga ko'chib ketamiz. Voy, indem menga, hali indashingizam bormi menga sizni? Zinnura. Sen mana aytganimni qilgin. Men kechasi bilan uxlay olmayman. Akamning hayoti buzilib ketdi o'sha odammi deb. Bo'ldi, bo'ldi, hal qilamiz. Siz kechasi bilan uxlang. Uxlamasangiz bo'lmaydi-ku. Bu yerda men hammasini hal qilib, chol bilan men yurishim kerak, men gaplashishim kerak. Sen yurayotganing yo'q-ku. Nima 2 marta ko'rishib, 4 marta telefonlashsang nima qildi? Hozir yana mana shu 10 ming, 20 ming pul olaylik bo'ldi. Tikkasiga uxlaydi, bo'ldi. Qaytib akamga bitta mashina olib bering. Bo'ldi. Bilib qolsa-chi, mana lekin yo'q qoladi. Bilib qolsa, basharasiga ketaman. Basharasiga nima deysiz? Akam uchun shunaqa qildim deyman, ishtima qila olmaydi. Akiz uchun akam o'zingiz hal qilsangiz bo'lardi-yu, men hayronman, men qattanam sizni yaxshi ko'rib qoldim, qattanam sizni sevib qoldim-a? Bo'ldi, tugatsangiz tugating, bo'lmasa men boshqa bu o'yiningizni o'ynamayman, tushundingizmi? O'zingizlar hal qilib olinglar. Xo'p, xo'p. Men shuni tugataylik iltimos sandan. Bo'pti, boring yer. Bo'pti. Menga hech narsa kerak emas. Sizdan bir iltimosim bor edi. Biron joyga ketaylik iltimos. Sevinch. O'zingni qo'lga ol. To'g'risini aytsam, men ham qiynalib ketyapman. Kiyovis to'yi to'xtatamiz dedi. Voy tovba. Nimaga? Tinchlikmi? Nimadir bo'ptimi yoki? Janoza panoza bo'lib qoptimi? Undan battar bo'pti. Xo'p, nima bo'ldi?
Uşta turta orta olar bilen koca da yürüşken iken. Dedem mi? Bir de kız bilen restoranda korup koptu. O şenki. Vay olmasam. Vay şarmanda. Malika? Qalaysan? Malika? Qalaysan? Malika? Gapirmanglar menga, xo'pmi? Yomonmi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Xo'jakbar, Ozodbek, sizlarni deb Sevinch umuman maktabga kelmayapti. Shu ishlaring to'g'rimi? Sinfdoshimiz-ku, shunaqa vaziyatda yonida tursak bo'lardi-ku. Kulishni o'rniga. Bu nima muammosi? Dadasi shu ish qilib yurgandan keyin xudo biladi qizlar nima bo'ladi ertaga. Qo'ysang-chi, o'zi men oshirib yubordim hammasini. Shunchaki hazil qilaman deb hammasi jiddiy muammoga aylanib ketdi. Malika to'g'ri aytibdi. Uzr so'rashimiz kerak o'zi undan. Ikkalinglar ham borib Sevinchdan uzr so'ranglar, u kechiradi sizlarni. Unaqa desam ham xato, bunaqa desam ham xato. Haqiqat ochiqda baribir. Agar sen Adining videosini men tarqatib yorsam, sen ham shunaqa qarab o'tirarmiding? Haqiqat ochiq deb. Qatta qop ketdi endi bu. Assalomu alaykum. Aka uzr, azgina kech qoldim. Ha, mayli. Kerak bo'lsa kutamiz-da. Nima bo'ldi? Aka, men surishtirdim hammasini. Manzilni topdim. 5-10 ta odamdan surishtirdim, hammasini bildim. Lekin yomon gap yo'q aka. Yaxshi qiz ekan. Muammosi ham yo'q ekan. U bu kimlarni aldab yurgan qizmas ekan. Lekin mabodoga uyni manziligacha olib qo'ydim. Hammasi bor. Lekin yaqinda to'y ekan. Nima? To'yi? Qanaqa to'y? Bilmadim, bir bolaga unashtirilgan ekan, to'y bo'layotgan ekan. Uni ham surishtirgin. Bo'ldi aka, surishtiraman. Kim ekan u? Bilmasam. Bor, tez surishtirgin hammasini. Xo'p. To'y. To'ymish. Hali meni aldab yuribsanmi? Men senga hali ko'rsataman. Agar deding bizni yaxshi ko'rmaganlar edi. Ertalabdan kechgacha faqat bizni deb ishlab yurgan bo'larmidilar? Oye. Ho? Men ham siz bilan dadamni yaxshi ko'raman. Sizlarni ajrashishlaringizni umuman xohlamayman. Qizim, biz ajrashmaymiz. Hali sizlarni to'yingizni qilamiz. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bunaqa fikrlarni miyangizdan chiqarib tashlagin. Voy, Sevinch anov seni dadaymi? Voy. Ha, ish bo'yicha o'tirgan bo'lsalar kerak. Yo'q, lekin ish bo'yicha o'tirganlarga o'xshamayapti-da. Yana bilmadim. Ish qilib kechirsin-da. Ha. Hoji Akbar, Selma qo'stilib o'tdi. Ozod, sen ne yapayım bu? Sevinch. Ben senden keçirim süreç için geldim.
Hata kıldım. Beni keçir. Grupamızdan hemme videolarını uçurup taşadım. Keçir olsun, beni keçir. Sevinç. Nima bo'lganda ham bu ishni qilish kerak emasdi. Hoj Akbar, o'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Qancha gapirsang ham haqqing bor. O'z bu yerda men aybdorman. Aybimni yuvaman. Maktabga borgin. Hech kim senga bu mavzuda gapirmaydi. Gapim gap. Sevinch. Biz buni oddiy hazil qilamiz deb oxiri jiddiylashib ketdi. O'zimiz ham xijolatdamiz. Bo'ldi, kechirdim, lekin sinfdoshlar baribir gapirishadi. Maktabga bir muddat bormaganim yaxshi. Sen boravergin, unisidan xavotir olma. Mana, biz Hoj Akbar bilan hammasini to'g'rilaymiz. Rahmat bolalar. Yaxshi etib olinglar. Mayli, ertaga boraman. Mayli. Umid. Seni chaqirishimdan maqsad ko'chada bir ikkita gapla aylanib yuribdi. To'g'risini aytsam, menga umuman yoqmayapti. Birinchidan sen meni ukamsan. To'g'ri, orada 3-4 yil ishladik, biznes qildik, o'xshamadi. Lekin hammasiga men aybdor emasman-ku. Nima bu ko'chadagi gaplar? Okay, men gap tarqatganim yo'q. Yo'q, Umid. Sen meni yaxshilab eshitgin, ukam. Sen o'tirib chiqqan bo'lsang, o'zingning muammolaring deb o'tirgansan. Singan bo'lsang, o'zing sindirding o'sha ishni. Vaqtida kelmading. Bir haftalab qidirdim, men o'zim jinni bo'lib qolay dedim. Esingda bo'lsa. Endi pul tikib qo'ygan bo'lsang ham, bunaqa kayf qilib hamma narsani qo'yib qo'yish kerak emas-ku. Sen ham yaxshilab o'ylab ko'rgin. Meni ham hurmatim bor ancha-muncha, bilasan. Juda ham yoqmayapti de menga shu gaplar. Eshitayotgan gaplarim. Ukay qanaqadir gap tarqatib yurganmiz. Akamni qamatib yuborgan, o'qigan, buqigan. Rashid aka, men sizni tushundim. Mani xabarim yo'q ekan. Men hech qatta hech qanaqa gap so'z qilib yurganim yo'q. Keyin sizni yomonlagan joyim ham yo'q. Ha, choyxonada sana 4-5 ta bolalar qamati ortida deb gapirishgan. Tepasida rashtagin turibdi deb aytishgan. Ammo ularga unaqa emas deb qo'yganman. Ha, endi ukamasgina yoshlik qilib qo'ygandirdi. Qiziqqonlik qilib. Men unga o'zim tushuntirib qo'yaman. Lekin shaxsan men siz haqingizda hech qayerda hech qanaqa ortiqcha gap gapirmaganman. Ko'ngliz to'q bo'lsin. Mandan yomonlik kutmang. Siz rozi bo'ling. Men hammasini to'g'rilayman. Umid, iltimos senga. O'zing ukay bilan gaplashgan. Men sen bilan yomon bo'lib qolishni xohlamayman. Chindina? Chindim. Bo'ldi. Bo'lmasa o'zingga qara. Sinfdoshlaring nimaga kepti? Videoni guruhga tarqatishgani uchun kechirim so'rab kelishibdi. Mana bo'lar ekan-ku. Unda nima xafasan? Hatto sinfdoshlarim dadamni qilgan ishlar uchun mendan kechirim so'rashyapti.
2-3 kun o'zingni qo'lga olgin. Men kunduz kunlar ishda bo'laman. Oyimni dorilarni vaqtida ber. Har bitta boshga tushgan sinovni bitta sababi bo'ladi. Odam shunaqa qilib sekin-sekin ulg'ayadi, ko'nikadi. Yana yoshlik qilib dadamga nimadir deb qo'ymagin, xo'pmi? Men ishonaman, dadam bizdan tashlab ketmaydi. Ozgina kutaylik. Xo'p. Xo'p. Majlisni shunda restoranda bitta qiz bilan qildingizmi? San. Gapingni o'ylab gapirgin. Agar xo'p mayli, shunaqa bo'lgan bo'lsa bo'la qolsin. Nima qilarding? Men kun bo'yi ishda yurganimda sen o'zingga qarasang bo'lmasmidi? O'tirib olib, bunisi undoq, bunisi bundoq bo'ldi degandan ko'ra. Yo'ni kidi keladimi ustingdan? Men sizdan buni umuman kutmovdim. Mayli. Nima qilsiz, o'zingiz bilasiz. Shuncha yildan beri ko'zimni yumib kelyapman. Lekin sizdan iltimos. Bolalaringiz buni bilmasin. Bularga buni sezdirish shart emas. Keyin ertaga bolalaringiz sizni yomon ko'rib qolishsa, yaxshi emas-da. Iltimos sizdan dadajon. Bizani ham ozgina o'ylang. Hamma narsani bilar ekansan. Bunda eshit. Qizim, faqat to'g'ri tushun, iltimos. Sizlarni juda ham haddan tashqari yaxshi ko'raman. Lekin menga yana o'g'il kerak. Mani naslimni davomchisi kerak. Tushunasanmi, qizim? Men sizni tushunaman, dedi. Hammasi tushunarli. Bu hayotda hamma o'zini o'zi o'ylar ekan. Bundan buyog'iga men ham o'zim bilgan ish qilaman. Aldamayapsiz-a, dada? Yo'q. Men aldamayman seni. Lekin oyim ko'p yig'ladilar-da. Shuni o'ylab, ko'p siqilib qolman. Qizim, bilasanmi? Sen yoshsan. Kattalarning ishiga aralashib hech kerak yo'q. Keyin hamma narsa joyiga tushgandan keyin bilib olasan. Dadajon, men sizga ishonaman. Faqat oyim xafa qilmasiz bo'ldi. Assalomu alaykum.
Va alaykum assalom, qizlarim. Xullas, gap mundo. O'tgan ishga salovat. Man. Mandan ko'p xafa bo'lmanglar. Endi rasa otalaringizlar niyat qilgan ekan-da, o'g'il ko'raman deb. Lekin o'ylab qarasam, mana mashi ikkita qizim 10 ta o'g'ildan ham ziyoda. Men shuni tushundim. Endi bu mavzuga qaytish yo'q. Umrim oxirigacha sizlar uchun yashayman deb qaror qildim. Oilaga ham o'zim tushuntirib qo'yaman. Kayfiyatlaringizni ko'taringlar, hammasi yaxshi. Boshqa muammolar yo'q deb o'ylayman. Hammasini hal qilib beraman sizlarga. Ko'rmagandek bo'lib ketasizlar. Tez kiyinib chiqinglar, oila bilan bitta joyga boramiz. Mm-hmm.